Nima uchun toshbaqalar uzoq yashashlarini bilasanmi, Qosimim? Haqqa taslim bo'lganlarda, shuning uchun. Faqatgina o'z yo'lidan yuradi, shoshilmaydi, ehtirosga berilmaydi. Hirs insonni chiritadi. Hamma narsaning hirsi bor emasmi? Pul hirsi, iqtidor hirsi, mansab maqom hirsi, post hirsi, do'st hirsi. Sen oldin taslim bo'l. Unutma, sen nima qaror qilsang ham qaror ustida qaror bor. Taslim bo'l, huzur top. Taslim bo'lmagan to'xtay olmaydi. To'xtamagan huzur topadimi? Topolganida edi. Toshbaqalar emas, bu uzoq umrni inson yashagan bo'lur edi.